Pirimqul Qodirovning Ona Lochin asari inson qalbida chuqur ta'sir qiluvchi tarbiyaviy ahamiyatga ega asarlardan biridir. Asar inson mehrini, matonatini, ona timsolini yoritib beruvchi ta'sirli voqealardan tashkil topgan. Onalik mehri nafaqat insonga, balki butun borliqqa berilgan eng buyuk qudratdir. Bu o'z zurriyoti uchun o'limga ham tik boqishga tayyor bo'lgan bir yurakning qissasi. Bugun tog'lar cho'qqisida aks sado berayotgan nido shunchaki qushning ovozi emas. Bu ona Lochinning vidolashuv faryodidir. Asarning bosh g'oyasi ona jonzotning o'z zurriyotiga bo'lgan cheksiz muhabbati. Ona Lochin o'z polaponlarini asrab qolish uchun hatto o'limdan ham qo'rqmaydi. Uning fojiasi va vidosi, faryodi shunchaki qushning ovozi emas, balki farzand dog'ida kuygan onaning dardi hasratidir. Farzandini asrash uchun o'z jonini tikkan jonzotning mag'lubiyati nimadan boshlanadi? Insonning birgina o'ylamasdan bosgan qadami ortida qancha fojia yashirin. Mag'rur Lochinning osmonni larzaga keltirgan oxirgi nidosi nimaning ramzi? Bu savollarning javobi sahifalarda yashirin. Haqiqiy adabiyot nima ekanligini sog'ingan kitobxonlar uchun Ona Lochin vidosi. Muallif asar orqali insonning tabiatga nisbatan shafqatsiz va o'ylamasdan qilgan harakatlarini tanqid ostiga oladi. Inson ko'pincha o'zining kichik manfaati yoki qiziqishi yo'lida tabiatning butun bir go'zalligini, bir oila, Lochinlar oilasining baxtini barbod qilishi ko'rsatib berilgan. Lochin erkinlik ramzidir. U zanjirband etilishni, qafasni yoki o'z hududida begonalarning bostirib kirishini qabul qila olmaydi. Asarda Lochinning mag'rur tabiati va uning mag'rurligi qanday qilib fojiaga aylanishi psixologik mahorat bilan tasvirlangan. Asar kitobxonda atrof muhitga, har bir jonzotga nisbatan rahm, shafqat va mas'uliyat hissini uyg'otishni maqsad qiladi. Inson tabiatdan ustun emas, balki uning bir qismi ekanligi uqtiriladi. Xulosa qilib aytganda, Ona Lochin vidosi bu tabiatning insoniyatga qilgan ogohlantirishidir. Agar biz tabiatning muvozanatini buzsak, uning vidosi, faryodi butun jamiyatga ta'sir qilishi asarning tub mohiyatida yotadi.